Bugungi butun jahondagi pandemik vaziyat barchamizdan yanada birdamlikni, tartib qoidalarga rioya qilish va o'zaro ahillikni talab etmoqda. Bu davrda yurtdoshlarimizni koronavirus infeksiyasidan asrash, xalqimiz salomatligini muhofaza qilishda eng katta yuk tibbiyot xodimlari zimmasiga tushayotganiga bugun barchamiz guvohmiz. Haqsiz miraziz va aytish mumkinki, el salomatligi yo'lida kunu tun fidokorona mehnat qilayotgan ushbu kasb egalari o'z jonini xatarga qo'yib bo'lsa-da, zimmalaridagi burchni sharaf bilan ado etmoqdalar. Biroq mana shunday og'ir va murakkab paytda o'zgalar sog'ligi va hayoti uchun kurash olib borayotgan fidoi tibbiyot xodimlarining mehnatini qadrlamaslik, ularga bepisand munosabatda bo'lish va kuch ishlatish har qanday sog'lom fikrli insonning g'azabini qo'zg'ashi aniq. Ya'ni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Namangan shahridagi 10-sonli oilaviy poliklinikada fuqaro shifokorni ayamasdan do'pposlayotgani aks etgan video tarqalgani. Xo'sh, voqeaning bu darajada tus olishiga nima sabab bo'lgan? Namanganlik hamkasbimiz holatni o'rgandi. Covid balosi. U bilan bugun dunyo kurash olib bormoqda. Shifokorlar esa bunda qalqon. Ayni virus o'choqlarida jonini da garovga qo'ygan ham ikki hayot o'rtasida kurash olib borayotgan bemorlar joniga oro kirgan ham shifokorlar. Bugun ularni duo qilib ochilgan qo'llar qancha, ammo tunni da bedorlikda o'tkazib, mana bunday oyoq ostida kaltaklanayotgan shifokorlar ham bordi, afsus. Namangan shahridagi 10-oilaviy poliklinikaga 27-iyuldan 28-iyulga o'tar kechasi aka-uka fuqarolar kelib, akasini tana harorati ko'tarilganidan shikoyat qilishadi. Shifokor Abbosxon Ubaydullayev ularni tana haroratini o'lchab, harorat me'yordaligini bildiradi. Bu javob fuqarolarni qoniqtirmaydi va tortishuvga aylanadi va fuqarolardan biri shifokorni do'pposlay boshlaydi. Jabrlanuvchi shifokor hozirda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Namangan viloyat filialiga o'sha voqea ro'y bergan kunni o'zidayoq keltirilgan. Biz jabrlanuvchi shifokorni ham suhbatga tortishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ancha yaxshi, rahmat. Qayerda og'riq bor? Asosan chap tomonda, qovurg'ada va boshda. O'sha kungi voqea qanday ro'y berdi? Soat 1:30 chamasi ikkita fuqaro murojaat qilib kelgan. Uni chiqib ko'rganimda sistemadan shikoyat qilishdi. Keyin darhol gradsiya qo'ydi. Gradsiya qo'yganimiz bemor ismisi 36:30 chiqdi. Bemorga ismisi yo'qligini tushuntirdim. Tushuntirsam, yo'q, men 2 kundan beri shunaqa bezovta bo'libman dedi. Poliklinikaga murojaat qildingizmi deb so'radim. Yo'q dedi. Skoriga murojaat qildingizmi desam yo'q dedi. Covidga analiz topshirdingizmi desam yo'q dedi. Keyinchidan keyin qaror kelishmovchilik kelib chiqib o'tdi. Ushbu holat yuzasidan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qildik. Voqea joyiga borilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlar olib borildi. Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2 qismi B bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlariga kirishilgan. Hozirda ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan aka-uka qahramonlardan birini, ya'ni o'sha siz videoda ko'rgan shifokorni kaltaklagan fuqaroni ham fikrini eshitdik. Doktor akam isitmalarini o'lchab, isitmangiz yaxshi ekan deydi. Keyin biz tortishib, urushib ketdik. Aybimni pushaymonmi? Umumiy amaliyot shifokori Abbosxon Ubaydullayev o'sha tunda o'z xizmat vazifasini o'tayotgan bo'lgan va ayni COVID bilan og'rigan bemorlar uchun mas'ul sifatida biriktirilib, maxsus shtabda bosh bo'lgan. Shifokor Abbosxon Ubaydullayevni umuman tajribasi haqida nima deysiz? Malakasi haqida nima deysiz? Bu shifokorimiz o'z yosh bo'lishiga qaramasdan intiluvchan. 2 oydan Moskovit brigadamizda mobil brigada tashkil qilingan, aholi kasallik chiqqanlar hammasiga xizmat qilib kelib, birorta hali orqasidan gap so'z eshitgan yerimiz yo'q edi. Tungi navbatchilikka turgani bilasizmi, shundan keyin bezillab qoldi. Bunga huquqiy baho berishini so'rab qolamiz biz. Hurmat va odamiylikka asoslangan munosabatlar xayrli bo'lgay. Bugun arzimas sabablarga asoslanib, tortishuvlar sabab bir-birini qadr-qimmatini to'kayotgan insonlar tasvirlangan videolar ijtimoiy tarmoqlarda tez-tez tarqalmoqda. Mushtumzo'rlar esa endi qonun oldida javob berishadi. Xulosa esa o'zingizdan